adamla kanaka toy kıladı, ana şunaka toy kılış gereydi ve güdeyem zor buldu, güdeyem çıralı buldu, nihayet de çıralı buldu. Sirizlerini kursan, ortak, stinkerdeki nihayet de yakşı. Adamla var, kanaka adamla var, kanaka yaşıydı, kanaka adamla var, kanaka yaşıydı. Lekin hakikaten hem, rasayem çıralı, toy buldu. Ana şunaka toy bulsa, şunaka toy kısayın, hemen narsayın, bisyar bulsa. Şunaka buluş kereydi, ağızı toy kıyan adam. Ay can, yakşı oturups mı? Ha. Vay, su yoku kaptı mı? Ay can, gezlerin yok kuygen mi deyiz? Yok. Ben karagenim hem yok gezge. Uçurup koysam buladı mı? Buladı, uçurayım. Uçur siz, uçurayım. Şunda yok. Maşınaka. Ha, ha, ha. Vay orta, şunaka çıralı, şunaka zor toy buldu. Şunda kursin, havasin geledi, havasin geledi. Kare samam etti boskin. Vay bosrom ma. Tahta başına kırasın gidiyor. Sen boşuna koy o dediğini. Ur, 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 ur. Sen bu da nars yığışın kere. Cüddayem yaşı buldu. Katar, katar şunda tanıklı, tanıklı atısla geldi. Hazır, ha? Aycan. Naryo'da ciğerli hama, sisfiklerini yakıp koyuşuptu, kompüterlerini yakıp koyuşuptu. İsraf kerçiliği bunu yaptım, bu da suyla yok, gazla yok. Ha hiç narsa kımıydı. Oynasa oynuyorsun. Oynaşı uğursun. Hiç narsa kımıydı. Televizör kuruvasız mı? Hani o televizör kuruvasız? Kendi zaman gaplaşım oturup ben. Uçurayım. Cemani kelin, ticam kar. İsraf'a karşı kelin buldu da. Hamma yoqdagi hamma narsani o'chirib yuradi. Oyjon, endi aqllilik qilmayapman-u, lekin juda ham isrofgarchilik bo'yapti. Buni uvol tutmasa bo'ldi-di deyman-de. Uvol yo'q. Voy, mincha aqllisiz. Mincha donosiz. Bolalarni tashlab keldingizmi? Ha, tashlab keldim. Voy, xudoga shukr, bugun tinchgina o'tirar ekanman. Ovqat qilib qo'yaymi? Albatta ovqat qiling. Ovqat yeysiz. Mantiq qiling. Ovqatni ham yarmisini tashlab yubormang, oyijon. Voy, kechagi eski ovqatlarni hammasini tashlang, hammasini tashlang. Yangi-yangi qiling ovqatlarni. Ayol telefonda gaplashib turibdi, yonida televizor yonib turibdi, orqasiga suv oqib turibdi, gaz yonib turibdi. Hech narsaga e'tibor bermasdan bu ayol telefon bilan band. Ota-onasi ish bilan band bo'ldimi? Biz bularni uyga turgandan keyin kirib chiqishiga, har narsaga e'tibor berish kerak. Qaysi xonaga suv yonib turibdi, gazmi? E'tibor berib, uni o'chiribdi. Buni nima qilib deb aytib qo'yish kerak, nima qilib turishimiz kerak? Ba'zi bir xillarni ko'rib achinib ketaman. Axir ularni yoshlari katta-ku. Yoshlarga o'rnak bo'lishlari kerak. A svet yonib, kirmoshin o'zicha aylanib tursa, voy, ishingiz bo'lmasin desa, u yaxshi narsa emas. O'sha kelinni oldiga ozgina uyalish kerak. Kelinga ham yaxshi yo'l ko'rsatish kerak inson. Bu ayolga men hayron qoldim. E, o'tir, joyingda. Senga qarab o'tirishim kerakmi, menga qaramasdan? Yangi ma menga tashlab ketaveradi, boshimga yuk qilib. O'zi shuncha ishim turibdi mana bitta. Ko'rolmayman seni deb. Chiqib qolsalar, boshimni siqilar. Mani boladan boshqa ishim yo'qmi? Gapirmay jim o'tir menga. Kompyuter oynayıp oturuyoruz ki hanım. Var mı öyle? Oturup da oynasın oyna. Var o zin oynayın da oynamıyor mu? Yür, PlayStation oynayız, yür. Mam, tashlab ketgan yangam menga qarab o'tirishim kerak. Qarang, endi dazmolni necha soatdan beri yoqib qo'ygansan, yoq o'tiribdi, o'chib yoqilib. Bor, o'chirib kel, nima qilsang qil. Ah, hech narsaga bosmayman, turaveradi, oddiy. O'zing bilasan. Voy, bolaga qaragin, chiqib ketayotgani. Senga kerak tashlab ketganlar yo'q menga emas. Nima qilding, bor? Voy, bor, ketib qo'rarkan-de. Ke. Qarab o'tirgini, ketib qo'yotdi. Ketsa ketursin, Voy, jim o'tir, tegma shu pardaga. O'zi yetmay turuvdi shu. Yomon asab ketayotdi, boru.
Ben türek odu değil mi? Hı. Boklama yem de. Yok. İsteş olmaz. Yok. Zeriktim mi? Yaşlarımız hazır tinç ise otona tinç. Kere bize o bala telefon oynavattı mı? Ya ki burun bir sayıtlarda kırvattı mı? Hiç kimin o bilen işi yok. Balanın geleceği bilen otona işi bu mu kaldı? Bala tinç ise buldu. Kompüter kundur az yanıktıradı. Enerji kitotkenini bilmiydim oşa kottale. Kottale itibarlı buluşumuz kere. Akhir oşa bala bizim geleceğimiz ki. Ondan göre kinesin balasıya kararsın. Balanın telefonu örgütmeyin. Bolani birinchidan zriniyas ketadi, ikkinchidan bolani tarbiyasi buziladi. Biz bilmaymiz, telefonni to'g'ri yo'lga nima foydalanadimi, noto'g'ri yo'lga foydalanadimi. U biz kattalar shior bo'lmasak, u bolada hali uncha narsaga aqli bormaydi. O'shandan keyin u ota-onam gapga kirmaydigan, tarbiyasi buziladigan, ko'cha-ko'yda hamma ishlarni qiladigan bolalarni anaqa safi ko'paydi. Su çıkıp gitti. Kul karısı israf geçirir kılıçadı. Lober. Lober yapacağım. Bana şu tutamadınız. Ha şu tutamadınız. Kızım çatçamadınız mı? Karimançılı sızarın işim var. Kitemem değil. Kızlarım çoşunu toğırlap koyarsız. Dazmal yoktum. Kim dazmalı neyim yoktum. Uniyem kıp koyarsız. Koga hem işi zıkıp sızı. Mamlanıma... Kulcudan hazır anak utkendi, kapkendan git teşekkür etme. Bunu ayca ayıttılar, teşekkür etkendim. Opacan, bu ne hali? Bu bütün nam olsa bu ne? Bu ben, bu ne bağım? Mıydı mı? Şimdi ayca ayıttılar değil hazır. Ben abarmasam ben yetiştim. Şunca dersen oval koyarız mı? Vay bundan kupunu abar, teşekkür ettim ben. Bizi keçeyen dazmalı yok, kaldırıp getirmişsiniz. Vay o uçup yanadı. Kırsam bu uçup yanıp yatıptı. O uçup yanadı olsun. Bir yan, sıraf opacan. Vay bu uçup gitmiş mi? Bu da etkenimi kıp koyayım, buldu. Bu da ben gittim. Karap koyarız kızlarım ki. Vay. Gazı kim yok? Ko'rinib turibdiki, katta insonlarimiz o'zi gohida shunday narsalar o'rnak bo'lishdi o'rniga ular nonlarni, yaxshi oziq-ovqatlarni ham qaramasdan tashlab yuborishadi. Bizni xalqimiz qiyinchilik bilan ko'tarilgan. Har bitta inson qiyinchilik bilan ro'zg'or qilgan, qiyinchilik bilan o'sha bola-chaqani tarbiya qilgan. Nimaga endi masalan, bor bana uyga borib qarasa, sochini dazmoli qizib yotibdi. Bu yoshlarimiz azgina qiyinchilik ko'rmasa bo'lmaydi. Bizning davrimizga bo'lmagan o'sha narsalar. Lekin biz hamma narsani qadriga yetganmiz. Odam inson inson bo'lish kerak. Avvalambor tarbiyali bo'lish kerak. Har bir inson, yosh katta inson yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz kerak. Masalan, men chiqindiga non hali shu yoshga kirib chiqindiga non chiqarmadim. Non kabobi, non palovi, eskida ona otamiz go'shtga qarab o'tirmagan biz. Kerak bo'lsa, nonni chiroyli qilib to'g'rab, kartoshka bilan dimlasa ham, mana non kabob bo'ladi. Kottalar to'g'ri yo'l ko'rsatishni bilishmayapti. Hozir o'z-o'zidan boyib ketib bo'ldi. U hech kimni tanimay qolgan. Bugun bor, ertaga bo'lmasligi mumkin. Yaxshi o'tirdinglarmi? Ha, yaxshi, zo'r, yaxshi. Mazza qilib o'tirdik, yaxshi. Zo'r, qiziq, yig'inlanha. Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q. Yaxshi o'tirdinglarmi? Kamchilik yo'q. Ana kuni tug'ilgan kuni bundan ham katta qilib dasturxonlar bir yosh bolangga. Shuncha narsa. Shuncha narsani kim yedi? 12 xil ovqat qildingmi? Ha, endi keldi, ketdi bo'ladi deb shularga qilgan edik. Qolganini keyin shunda chiqazib yordim, tashlab yuboringlar dedim. Voy astag'firulloh. Kechigi ovqatni bugun yemanglar. Bo'lmaydi. Uval-uvalku o'shani mamti qancha kam ta'minlanganlar bor o'shalarga. Bir tog'aracha, bir tog'aracha solib bersang bo'lmasmidi? Uvaldan qo'rqmaysan-da, singiljon. Vay opa, ben ne olan kafiligine opa mı? Vay astagfirullah. Şimdi uval diye berber. Uval, uval. Ben konu konuşulaya çıkarsayız, dua koyup yürüdü. Şunca narsan uval kutlaşamazsa. Ben konu konuşulaya kapilini ama gelme. Kan da haklısı şunu da yap, yaşasın. Ben ulegi bir narsa da etamıyım ben. Kuda halısı, oğlum işleri ciddiyem yaşı. Hali u xorijda, hali bu mamlakatda, hali u mamlakatda qo'shma korxona qilib o'sha yerlarda ham borib, asa harakati zo'r o'g'limmi. Xudoga shukr, hamma narsa bisyor. Iloyim omadini bersin, bolangiz.
Ahire geçe bulsun. Bir yerden tapışıcı cahide yaşı. Kudaya şükür. Ahire bahay bulsun işgalim. Hay dasturxonni bezabdi. 10 xil, 12 xil ovqatlarni kim yeydi? Odan yesa bitta xoniga bitta siyoqat, bitta ovqat bilan nima bo'ladi dasturxonga har kim nima qilar. Shuni qiladi. Maqtangan shovga bo'ladi-da bu uyni. Mana shuncha nima bor, ana ko'ringlar mana stolimizni hammasi to'liq deb. Lekin shu narsa isrofgarchilikka kelishini o'ylamaydi. Mehmonlarni jo'natgandan keyin u narsani ham buni qo'l tekkan-ku. Bolalarim yemasin deydi, uni oladi, nimaga solib chiqindiga tashlaydi. Ana isrofgarchilik. Bu eng katta uvol deyli kattalanmasida. Nimasi sharoiti og'ir. Keksa odam turadi ko'llarga. Shunagina chiroyli qilib tuzib kirsaki, o'sha uni o'sha osmonga yetadi. Mani yo'qlab kirdi qo'shnim. Bir tovoq ovqat bilan deydi-da. Shuni qilsa bo'ladi-ku misol uchun uvolga qo'ymasligi uchun. Bularga e'tibor bermaydimi? Demak, o'sha buvisi e'tibor bermadimi? O'sha oldiga yurgan nabiralar ham, qizlar ham xuddi shunday o'sib boradi. Erta ular katta bo'lgandan keyin ular o'shani davom ettiradi. Bugun ham yo'qmi deyman bular uyda. Ne hayriyeti, assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Hocam, yakışmışsınız. Tüzüğünüz. Gelin. Geldik. Ha, nime gel, nime buldu, nime kogaz, kanaka kogaz. Halukunu grup babayla ki geldik. Ha. Yok eken, uyga takkılardı, uyda yok ekensiler. Şimdi bu uzun uçasken bu gençler uzun köy vurdum. Opa, bir iş, ay, altı öden beri yüz iki yüz yekilemeyi, hiç kim açmaydı. Bu da kimdir yaşıydı mı? Yaşıydı. Yaşıydı, bana bize yaşıyımız şüttü. Karayım o da karayım. Karızlar kança bulup gitken. Kança bulup gitken? Gazlı uzudan 18 milyon bulup gitken. Aha. Sizler de hesablaki çoğuyken birinciden. Hmm. Bunu adam başka türlerken. Ha. Elektrikliğe hesablaki çoğuyken borarken. Lekin yancı eski. Elektrikliğim rasa şartsızlar da apı. Ay kança buluptu? 12 milyon bu apı. 12 milyon son. Hiçem bize onaka svet, gaz, suunu umuma onaka kop işletmeyemiz. Bu bizani kimas, balki adashib ketgandir. Biz bunaqa ishlatilmaydi, ishlatmaymiz ham biz bunaqani. Opa ishlatmasangiz qatta ketadi shuncha narsa. Bilmadim, sizlar adashgandirsizlar. Adashmagan, mana ko'rsatkichingizda turgan mana hammasi. Qarang endi, suvni qarang opa, suvni o'zidan nima bo'lasizlarni, suvni ko'llaringiz bormi, bassenlaringiz bormi, qancha ishlatib tashlagansizlar? 5 milliondan oshib opa. Ha yo'q, bu bizaniki emas. Bular bizaniki emas. Kim mekundu apa? Katteki kadar. Bilmedim silah. Adaştırgendir silah. Hiç kanak adaşkanı apa? Bilmedim ben onu. Ben bulanı tölemeyim benim. Töleşke pulumam yok. Kendi haklısı ile şimdi özüyle halkılıyla. Ben hiç nersi tölemeyim. Uşağınç apa size bir yıldan beri eşik yüzü kalkama hiç kim açmıyordu apa? Trok dem işletiler, su dem işletiler, gaz dem işletiler. Köreziz bora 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 bora. Kün, no, su de öyle ütkit yaptı. Bu naf navola kütme bölüp. Pulla nimalari qo'shilib, summa katta summa bo'lib qoladi. Eshing taqrat kelgan paytda yoqmaydi ayolga. Menga buncha summa bo'lmasligi kerak deydi, ya'ni bu iniga mo'g'it kelmaydi. Iloji bo'lsa eshik taqlatgan paytda nabirasiga ham bolasiga aytadi, "Tirqishdan qaraqani kim keldi? Suvdan keldi bu jon" degan paytda "Ochma eshikni" deydi. Ana bolalarga birinchi o'rnat. Ha bu ochmaydi eshikni da ana bolalar. Demak, ana bola o'z o'rganib boribdi. Ertta shu bo'lamagan nima qilgan bo'lsa, nimasi ko'rgan paytda eshikni ochmaydi, demak suvdan kelmadan keyin ular o'shani qachongacha qochib yuradi. Davlatni hech nimasidan qochib bo'lmaydi. Uni qachondir bo'lsam davlat oladi. Ishlatdingmi? Ishlatgandan keyin nima qilish kerak? Birinchidan tejamkorlik bo'lsa qo'rqmaydi odam. Voy suvdan keladi, gazdan keladimi? Hammasini qaraydi, men o'zi biladi tejam ko'rish degani. Kelib nima qilib to'lab, nima qilib o'zi xursand yotadi. Endi ba'zi bir xil paytda biz katta-katta yig'inlar, katta-katta to'ylar qilamiz. O'zimizni ruxsat ko'rsatamiz. Lekin to'lov kelganda jahlimiz chiqadi. Yo'q, unaqa qilishimiz kerak emas. Opa, erkak odam bormi? Erkak kishi bilan gaplashib olsam? Yo'q, hammasi ishda erkaklar. Faqat o'zim men uyda. Opa, unda siz bilan sudda gaplashish to'g'ri keladi. Gaplashsak gaplashamiz. İşlatganmiz sizlar to'lashga majbursiz opa, chiqa yoqqa keta olmaysiz. O'shaning uchun chorasini ko'rsangiz o'zingizga yaxshi opa. Baxtini ko'rsangiz sudda o'zingizga yaxshi bo'ladi. Shuncha suvni, shuncha gazni ishlatganim yo'q, shuncha svetni. Men qancha ishlatganimni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Bo'ldi, unda sudda gaplashamiz, ko'ramiz. Tarifni to'laymiz gazni kishi boshiga. Svetni ham unaqa ko'p ishlatmaymiz, har doim o'chirib yuraman. Suvni umuman bir tomchi ham oqizmayman. Opa, mana bu uchun ogohlantirish. Yetib ketdim sizga, uchastkam bo'lgani uchun sizga yetib ketdim. Mana bu uchun ogohlantirish. Yo'q, o'zingiz bilan sudda gaplashamiz siz bilan. Qarzdorlik kelsa,
xalq ba'zi bir xillar norozi bo'lishadi. Nimaga? Biz axir uni ishlatamiz-ku. Ishlatgan ekan haqqini ham to'lishimiz kerak. Qadimdan bu soliq, energiya bu bor narsa. Vaqtida birinchi o'rinda oylik olgandan to'lab qo'yish kerak. Har bir insonni bu burchi deb o'ylayman. Mana masalan, gazni ishlatamizmi? Gaz bo'lmasa nimaga ovqat pishiramiz? O'sha kerak bo'lsa gazdan qarzi bo'lsa, men xohlayman o'sha uyni gazini ham o'chirib qo'ysan. Suvdan qarzi bo'lsa, o'sha suvni ham o'chirib qo'yish kerak. Xalq azgina o'shanga tushunadimi? O'sha narsasini, to'xta, haqiqatan mana qanaqa narsa. Endi sekin-sekin shu narsaga o'zimiz olib kelamiz. Biz tushunib tushunmay qarzdorlikdan kelsa, voy, hali shuncha bo'lib qoptimi, voy, unaqami deb ishongimiz kelmaydi. Ishlatgan kimmiz? Ishlatgan ekan to'lashimiz kerak. Ana shu uchun har bir narsani biz tejamlasak, oldimizga katta-katta bir nimalar yetib kelmaydi. O'z vaqtida har bir narsani qadriga yetsak, davlatimiz ham boyiydi, ro'zg'orimiz ham barakali bo'ladi. Biz kattalar yoshlarga o'rnak bo'lishimiz kerak. Lekin endi telefon qilganda tushib qolmaydi dedim. Nima qilaman? Nima qilsam yana? Ye, men tinchlikman. Tinchlikmas. Qanaq tinchlik, nima bo'lishi kerak? Uyim kuydi meni, uyim tushunyapsanmi? Sen yo'q kimni jo'natding? Nima qilsan sen? Ertalab uchib ketishing kerak edi-ku. Qaqqa uchaman, hammasi tamom bo'ldi. O'zingni bos, nima qilsan, nima qilding? Qani shuncha pulni bergan pulni? Sen borishing kerak, biznes nima bo'ladi endi? Biznes ham tamom bo'ldi, men o'ldim, tushunyapsanmi? Sening ham pullaring yo'q endi, tushunyapsanmi? Bankrot bo'ldim. Nima deganing bu? Nima qilyapsan sen? Tushunmadim men seni. Nima bo'ldi o'zi? Sen arzimagan pulingni so'ramagin mendan, tushundingmi? Arzimagan pul deysanmi? Men ungacha butun mol davlatimni tikkanman, tushunyapsanmi? Pulim yo'q. Uchib ketishim kerakmidi? Uchmadim. Kompyuterga soluvda 40 million qarz chiqqan qarz bo'lasan. Shuncha pul seni tushunmadim men senga. Kommunaldan qarzim bor ekan. O'rtoq kommunaldan 18 million gazdan, 12 million elektrdan, 5 million suvdan, общий 40 million qarzim bo'ldi. Shunchalik ham qarz bo'lasanmi, Shohruh? To'lab qo'ymaysanmi o'z vaqtida? Sen ham aqllilik qilmagin menga. Sen yetmay turding hozir. Shuni vaqtida to'laganing shunchalik bo'lmasdi. Qatki ketadi endi. Nima qilamiz? O'sha paytda sen yo'q edingda oldimda maslahat beradigan. Pulni tikamiz, biznes boshlaymiz desam yonimga kelib olding. Bo'pti, bo'pti dedim. Endi qilayotgan ishingni qara. Men qatdan bilasan, shuncha qarz. Men bilib o'tiribman, men o'tga bor. Telefon qil ularga, nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Bo'ldi, tamom pul yo'q. Voy. Nima voy? Hazillashyapsan, men qatdan to'laymiz shuncha pulni. Men ham qarz olganman-ku. Tushunmasam-da nima qilishimni bilmayapman do'stim, uzr. Nima qilishimni bilmayapman. Hozir senga ham jahl ustida baqiryapman. Nima qilyo hozir? Qattan olaman hozir. Akamga ham nima deyman endi? Akam ham yaqinni to'y qilaman deganda o'zi 2 oyda qaytaraman dedim. Nimaga tushunmaysan, ha? Nimaga tushunmaysan? Sen bergan puling bilasanmi? Meni tikkan pulimni oldida bir tomchi suvdek tushunyapsanmi? Men bilasanmi kimlardan qarz olmaganman? Qanaqa ularga qaytarishni bilmayapman hozir. Mashina sotaman, sotsam ham do'stim pul yetmayapti hozir. Nima qilishga boshim qotib qolyapti hozir, boru. Nima qilsam ekan, qatdan pul topsa bo'ladi-da, aytgan. Ana uchastkani sotaman men. Sotasan endi, nima qilasan boshqa? Uni sotsam, oilam bilan ko'chada qolaman. Yetmaganiga akam, kenayim, bolalarim. Nima qilsam ekan? O'zini farzandi tadbirkorlik qilib yuborib yelib pul topib kelgan. O'ylam yaxshi yasasin deb ketgan, lekin uni onasi tejamkorlik qilmagani shu katta summaga tushib qarzga tushgandan keyin bu tadbirkorlik bilan o'ra boshqa narsaga e'tibor bermayapti. Uydagilar hammasini malam to'lovlar beribdi-ku, e'tibor bermay o'zining ishi bilan. Shu ketel bilan shartnoma qilgan bo'ladi. Bir narsa olib kelish uchun boshqa joylar bilan shartnoma qilib, o'zining ishi bilan yurgan bo'ladi. U bilmaydiki, aeroportga kelgan paytda kompyuterdan chiqishini bilmaydi. Ana u bola endi o'tayotgan paytda kompyuterdan uni qarz chiqqandan keyin bu bola shokka qolib tushib ketadi. Men qanday qilaman? Men borib pulimni olishim kerak, kitobim bu. Nima pullarim qolib ketadi degan paytda bo'lmaydi. Qarzing bo'lsa, shuncha qarzing bo'lmasa, o'sha paytda uni qo'lida sizda o'sha pul yo'q. Nima qilishini bilmasdan shokka tushib qoladi o'zi. O'tmagandan keyin u ketelda o'zi shartnoma tilgan ayni vaqtga bormasa, o'sha narsa bekor qilinadi. O'shancha pul havoga uchib ketadi. Bugun yedik, ichdik, mazza qilib yashadik, lekin ertaga buni javobini kim beradi? Albatta o'zi beradi.
Bugünkü kunda qarang, shu inson qanday katta tadbirkorlik qildi, qancha narsa qildi. Bir kun qolganda ishini, juda katta joyini ana qilishga zap etganda, lekin miftdan qazi chiqib o'tiribdi. Chet elga ucha olmaydi. Mana ana shuni vaqti-vaqtida to'laganda, shu muammo shu insonga bo'lmas edi. Shu inson o'sha narsani yutib chiqardi. Endi uyimdan ham ayrilamanmi? Voy. Olcan bo'l. Nima bo'ladi? Bo'ldi, o'zingizga keling. Olcan qilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Chora bering. Berdim. Suv choring mana. O'zingiz ushlang. Olcan suv choring. Chi, suv ichi, suvni. Chi. Chi. Bo'ldi, oyi. O'z bo'lsin. O'zingizga keling. Bo'ldi, yuragi javob bo'lib qoladi. Olcan bo'ldi. Endi nima qilamiz opa? Meni sotib yubordi, ko'chada qoldik, ko'chada qoldik. Bo'ldi, oyjon bo'ldi, siqilmang. Voy. Bo'ldi, ko'p siqilmagin, menga qaragin. Ko'chada qolmay, xudo xolisi, birga. Biz borimizda suv oyjon bo'ldi. Hozirgi zamonda kim ko'chada qolsang, ko'chada qolasan, ha? Menga qara. Qoldik, ko'chada. Endi qizim, hozir o'g'ling keladi yonida. Ukaylar. Kelib qolsa, buni bu ahvolni ko'rib, u ham qo'rqib ketmasin. Hozir ukesi bilan ham gaplashaman, xudo xolasa. Endi sekingina buni olib borib, mana ana yotoqxonamga yotqizinglar buni. Sal o'ziga kelsin. Dori ichgan. Hali u dori ta'sir qilgancha yo'q menga. Sal o'ziga kelsin, yana qilamiz. Keling, oyjon turing. Ehtiyot qilinglar. Keling, sekin turib oling, oyjon. O'zing tut. Voy, assalomu alaykum, do'konchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'libsizmi? Rahmat. Chalchami eshitdingizmi dugonajon? Yo'q, nimani? Dugonamizni eshitmadingizmi? Yo'q, nima bo'pti? Voy, o'g'li bankrotga uchrab, shundoq hamma yog'i sotib berib, chet elga ketayotgan joyida kommunalniydan qarzigacha aeroportdan qaytarib olibdi. Keta olmay qopti. Dugonamizni ham mazasi bo'lmay qopti. Ko'chada qolishibdi. Astagfirullah, ana kılmış kıdırmış tıp şunu yetendi. Bana israf gerçiliği, bana debdebe, bana minsimasli. Ham manarsanı avukatları yığından ki çıkındı yetişap. Hay orta, bunu yetim yesirlege bireyim. Konu koşlige tarkadiyimse kapirligini agenmem mi ben koşlarımı? Tıp güde katta ketudu diye ortağımız. Qachon borib endi xabar olib kelamiz. Uyidan qattamiz, qattamshu. Yo'q, bilmadim. Mana bitta opalarinikida ekanmilar. Ha, bitta opasi bor. O'shalarniki borgan. Menimcha. O'rtog'imizchi mana opadirdi-da. O'zini opasini bir tinga olmasdi. Endi u opasi kuniga yarayotgan ekan. Mana ko'rdingizmi? Shuning uchun baribir jigarlar bir-birini hurmatini joyiga qo'yib bir-bir bilan aql inoq bo'lish kerak. Uf, uchastkamni ham sotdim. Yetmaganiga onam 2 kundan beri xolamnikidalar. Uyni ham sotdingmi? Sotdim, qarzim bor-ku, sotmayman. Qancha qarz ko'targansan? O'zi qanchaga sotding? Dang'illim uchastkani ham sotib ham qutulolmadingmi qarzlaringni? Mashinam ketdi, uyim ketdi. Uyim arzonga ketib qoldi endi. Qanchaga sotding o'zi uyni? Dang'illimi qurganding-ku? 170 lik ketdi. Voy, shuncha arzonga sotdingmi uyni? Shoshilinchda sotaman-da, nima qilay? Pul bersan, pul bermayapsan o'zi. Men qatdan olmayman, o'zim ham qarz ko'tardim-ku. Sanlar gapirish oson, pulim bo'lganda yurdilaring. Endi mana bu paytda pul yo'q, pul yo'q deb o'tiribsanlar. Xullas, men ijaraga uy topishim kerak, 2 kun ichida topmasam bo'lmaydi. Har kuni qidiryapman, lekin hamma topgan uylarimni narxi baland. Eski hovlini nima qilding? Eski hovlini sotib, mana shu uyni ko'targanman-ku. Qolgan pulligi biznesga tiqqanman.
Salla azgini bergen salla. Ben borimni tikkanman o'sha narsaga. Lekin hiç qanaqa natija bo'lmadi. Bitta mana shu kommunalni deb hamma ishim orqaga tortib ketdi xullas. Bilmadim nima qilish kerak. Boshim qotib qoldi. Hozir meni ham o'z ishlarim, o'zi qarz qattan-qattan qutulaman deb o'zim ham yuribman o'zi. Bu yoqda akam ham to'y boshlab qo'ygan, pulni so'rayapti. Bo'pti, uni buni qo'y, menga arzonroq bo'lsa ham ijaraga uy topib bera olasan. Qiziqib ko'raman, ishxonadagi bolalar bilan so'rab ko'raman. Gaplash, bir xona bo'lsa ham chiqib ketdi, oyimni olib ketmasam bo'lmaydi. Xo'p, o'g'irdo. Bo'pti, men ketdim. Kir uyga, kir. Gaplashamiz endi. Sog' bo'l. Choydan qo'ying, kelin poshsha. Ha, xo'p bo'ladi. Choy bering. Tuzoqni sola chanqib kelgandir sizlarda. Yaxshimisizmi? Alhamdulillah, o'zingiz shukr. Oyim yaxshi o'tiribdilarmi? Ja, o'zini tashavorib juda yomon bo'lib qoldi. Ancha oldirib qo'yibdi o'zini bolam. Ko'rmaysizmi bo'lgan narsalarni? Oldirib qo'yibsan o'zingni qara, ancha siqilibsan deb bolam. Qanaqa kelyotuvdimi? Qanaqa yaxshi bo'yotuvdi? Shunaqa gurkirayotaring, hammani havasi kelyotuvdi. Endi bu biznes deganing ham azgina shunaqa xatarli joylar bo'lar ekanda, ko'zga qarab ishlamasang, ja anaqa ekanda. Hamma bolalar ish qilib, hafsalar bilan ish boshlaydi. Hali boyib ketgandan keyin isrofda garchilikka yo'l qo'yishadi. Xuddi o'shandan bo'ldimi sizlarniki ham? U kuni uylaringa borganimda hamma yo yoniq bolam. Hovlingda nechta lampochka bo'lsa svet, hammasi yoniqdi. Endi ikkita dushlarda suvlar oqayotibdi. Ana idishtova yuvadigani jo'mragi borib o'zim yopib keldim. Voy jo'mragi ishlar ekan-ku, nima meni oqizib qo'ydinglar dedim. Hani ular ham ishlatadi. Hali nima deysiz? Endi shu uchastka ham yo'q bo'ldi. Endi gapirib siz ham yuragimni siqmang. Xola ko'rmaysizmi? Arzimagan nima ani kommunalmi, tarmimlarmi, xullas o'shansini deb hamma ishim orqaga tortib ketdi. Ketadigan joyimga ham uchib keta olmadim hozir. Mana mashinani deb, mana shu qarzimni deb men bankrotga tushib o'tiribman. Sen unaqa arzimagan demagin. Shu kommunalning deb sen shu kuylarga tushib o'tiribsan, bildingmi? Bir kun suv bo'lmasa nima qilasan o'zing? Bir kun chiroying bo'lmasa nima qilasan? Shu kommunalinglarni vaqtida to'lab tursang, ko'payib ham ketmasdi, shu kuylarga ham tushmasding. Hamma narsa mana shu isrofgarchilikning oqibati bolam. Men gapirsam meni yomon ko'rasan. To'g'ri gap tuqqaning yoqmaydi bolam. Xullas xola, men hozir ijaraga uy topa olmayapman. Shunga siqilib yuribmiz hozir. Nima qilishni bilmayapman. Men onangdan eshitdim hamma gaplarni. Meni qo'shnimni bir uyi bor. Shuni gaplashdilar kelguningizcha men onangdan eshitgandan keyin chiqib gaplashib chiqdim. Uy topdim sizlarga bolam, ko'chada qolmaysizlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ikki xonali kvartirasi bor ekan. Chiqib gaplashsam mayli xola. Siz uchun roziman. Tursa turishib qolsin. Shuncha boshlariga shunaqa tushganda qo'ni qo'shish shunaqa paytda kerak deb sizlarga achindi qo'shniman. Uni pulini nech bo'lgan xola bilmadim. Hali pulini gaplashmadim bolam. Hali pulini gaplashmadim. Lekin rozi qilib chiqdim. Aniqmi? Aniq bolajonim, aniq. Yaxshi bo'lardi xola. Pulni keyin gaplasharmiz. Bu yo bir gap bo'lar. Xolang turibdi yoningda bolam. Yigit kishini moli yerda deydi. Yigit kishi bo'lganing uchun men bunaqa kunlarni ko'rib ozgina qo'rqilding. Sarzora ko'zing ochilsa bolajonim. Balkim shunaqa bo'lish kerakdirki, shu ahvolga tushding. O'zingni hovliqqaningdan, o'zing shu biznes ketdan yuguraverib, pul orqasidan yuguraverganingdan, orqa oldinga qaramay ishlatganingda mana shu ko'ylaga tushding. Endi zora ko'zing ochilsa, endi siqilmagin. Hamma kasal siqilishdan chiqadi bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Axir bunday olib qarasa, har bir narsani zamirida nimadir bor-ku. Buni o'ylashimiz kerak. Albatta biz kattalar o'ylab yoshlarga biz o'sha narsani yetkazib berishimiz kerak. Axir biz nima uchun onamiz? Biz nima uchun otamiz? Agar biz o'sha yoshlarga o'sha narsani yetkazib bera olmasak, ertaga o'zimizga qiyin bo'ladi-ku. Ota, ona aytmabsiz deydi. Xalqni o'sha qarzini, xalqni nimasini to'lab, davlatdan anaqasini to'lab qo'ysak, hech narsadan qarz bo'lmaymiz. Yaxshi va farovon yashaymiz. Tejamkorlik qilmasak, davlatimiz hech qachon nima qila olmaydi. Qaysi birini yopsin? Shuni yopsa, bunisi, bunisini yopsa, bu odamlarni e'tibor bermay yursa, davlatimizga qiyin, oilamizga qiyin, o'zimizni farzandlarimizga qiyin bo'ladi. Oddiygina bir masala, nima bo'lsa, bir kun ertalabga keksa ayol, "Ha, xolajon, ertalab qayerga ketyapsiz?" desam, "Voy bolam, pensiya nima, kartochkamga pulim tushibdi. Men borib, yig'ib-tirab suv bilan to'kni pulini berib kelay." Undan keyin men uyga ro'zg'orga ishlataman deyapti. Qarang, ayol kishi. Chunki u bizda yoshligimizdan bizga boshqa nima qilsa qancha qiyinchilik hammasini biladi ayol. Qanaqa tejamkorligini shuni oldini olish uchun oldin pulini to'lay, keyin uyga ro'zg'orga nima qilaman deyapti-da. Ani shuning uchun hammamiz e'tibor berishimiz kerak. Davlatimizga qanday tejamkorlik qilsak, o'zimiz shunchalik farovon yashaymiz-da.
yaxshi bo'ladi har tomonlama. Gazimiz ham, suvimiz ham yetarli, tejamkorlik bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan olib vaqtiga o'chirib, vaqtiga ishlab, vaqtiga to'lovlarni to'lab, ana shunda tejamkorlik qilganda biz yaxshi farovon yashaymiz.